Casting deganlari shu iste'dodlar o'rini. Tanlab olishar ularning eng zo'rini. Ey voh, zinomida nikohing sani. Oh, yomg'ir yog'yapti. Naqadar sov havo. Demak, marhamat tanishib olsak. Assalomu alaykum azizlar. Ismim Jasurxon, familiyam Abdug'ofurov, yoshim 21 da, Farg'ona shahrida turaman. Va albatta, mana shu casting show'ga qatnashishimga maqsad radio yo'nalishi bo'yicha yoki bo'lmasa ovoz, aktyorlik va san'atni barcha turlari bo'yicha o'zim sinab ko'rmoqchiman desam, mubolag'a bo'lmaydi. Jasurxon, dublyajga qiziqasizmi? Albatta qiziqaman. Demak, bugun sahnamizda ovoz borasida o'z iqtidoringizni ko'rsatib berasiz. Shunaqa. Marhamat. Marhamat. Hozircha bitta monologim bor edi, shuni o'qib bersam aytmaydimi? Keyin dublyaj borasida nima qilamiz? Kechalarga rangin jilo berganim. Albatta o'sha hamma ovozini taniydi, hamma biladi. Hozir o'shani ruxsorga moslab aytib ko'rmoqchiman. Demak, taqlid qilmoqchisiz. Taqlid, albatta taqlid. Marhamat. Marhamat. Ruxsor, ruxsor deysanlar, ruxsorga oyson deb o'ylaysanlarmi? Qara, Navruz beklari bor, Avaz beklari bor, sochlari sumbul, qoshlari kamon va yana nima deish mumkin? Yana nima yetmaydi boyvuchcha? Gapirishib demas. Shoh, shoh, shoh deysanlar, shoh huzurida bunday sahna ko'rishlar yarashadi. Marhamat, hay'at a'zolari. Jasurxon. Xo'p. Yoshingiz 21 da. Mutaxassisingiz Farg'ona politexnika instituti, metrologiya, energetika yo'nalishi. 5-chi kurs. 1-chi kurs. O'zingiz qayerdan? Farg'ona shahridan? Farg'ona shahri. Juda yaxshi. Ukajon, harakatingiz juda yaxshi. Ayniqsa ovozlaringizni sayqallab o'qib berdingiz. Rahmat. Albatta kelajakdagi sizni ijodiy ishlaringizga, ijodiy harakatlaringizga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Casting show. Casting show. Avazbek aka, agar siz castingga kirganingizda hay'at a'zolari nima qilib lol qildirgan bo'lardingiz? Bilasizmi, kutilmagan bir namoyishlar ko'rsatgan bo'lardim. Misol uchun, salto qilib berishim mumkin. Men raqsga tushib berardim. Raqsga tushib berardim. Navbatdagi ishtirokchimizni sahnamiz markaziga chaqirib qolamiz. Marhamat. Marhamat, keling. Sahnamiz markazi sizga muntazir. Marhamat. Tanishib olsak. Assalomu alaykum. Men Farg'ona tumanidan tashrif buyurdim. Ismim Mohigul, yoshim 23 da, hozirda Farg'ona Davlat universitetining 1-chi kurs talabasiman. Yaxshi, Mohigul, aytingchi, qanday iqtidoringiz bor va mana shu hay'at a'zolari va teletomoshabinlarimizni xushnud etmoqchisiz? Men o'zim she'r yozib turaman, lekin hozir Muhammad Yusufni Lola Qizg'aldoq she'rini aytib bermoqchiman. Marhamat. Mendan nima qolar? Ikki misra she'r. Ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der,
Men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Men ketsam yomondan yiroq bo'l, ohu. Chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'laru. Yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turganday ogoh. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman-u, sezib turibman. Ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan. Xasta shoirga vido aytishib, bor men uchun ham ularga qo'l qoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Agar ruxsat bersalaring, o'zim yozgan she'rlardan ham aytib bermoqchi edim. Yulduzlarni makon etib ketdingmi? Omonating egasiga eltdingmi? So'nggi yo'lga mendan oldin yetdingmi? Uyimning quvonchi eding gul yuzim, qalbimni tig'lab ketding-ku qizim. Avozbek aka, improvizatsiyani menga qo'ysangiz. Mayli, mayli. Tasavvur qiling, siz jonli efirdasiz. Va men sizga qo'ng'iroqni amalga oshiryapman-da, ota bo'lganimni ma'lum qilyapman. Mana shu jarayonda meni quvonch bilan, kulgidan so'ng kayfiyat bilan tabriklashingiz kerak bo'ladi. Demak, ketib qo'ng'iroq qilyapman, gapiring. Assalomu alaykum, efirdasiz. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opajon Xorbin. Rahmat, salomat bo'ling. Bugun ota bo'ldim. Bunday quvonchli kun bilan sizni muborakbod etaman. Farzandingiz o'zingiz xohlagandek bo'lishini tilakdoshiman. O'g'ilmi qizmi deb so'ramaysizmi? Qulluq bo'lsin birinchisi. Hali boshqaga. Marhamat hay'at a'zolari, o'zingizni fikrlaringizni. Rahmat, Mohigulxon. Ijodiy muvaffaqiyatlar tilaymiz. Tashrifingiz uchun katta rahmat. Demak, ayni daqiqalarda navbatdagi ishtirokchimizni sahnamizga taklif etamiz. Marhamat. Marhamat. Keling. Xush kelibsiz casting show ko'rsatuviga. Avvalambor assalomu alaykum. Men Barat Aliyev O'g'ilxon, Qo'qon shahardan keldim. Hozirda Farg'ona Politexnika institutining arxitektura yo'nalishi 4-boshqiz talabasiman. O'g'ilxon, opangizlar bormi? Bor, 3 qizmiz. Ha, shuning uchun O'g'ilxon qo'yishgan ekanda. Bugun bizga nima tayyorlab keldingiz? Bugun sizlarga ma'noni tayyorlab keldim, ona haqida. Uni o'qib bermoqchiman. Marhamat. Onalar oyog'i ostida jannat. Birimiz ular yaratgan yo'llarda poyondoz bo'lsak, yana birimiz ular o'tirgan ariq ustida ko'prik dunyomiz. Rasul akramdan nurli hikoyat. Onalar oyog'i ostida jannat. Bu hikmat ma'nosin o'yladim uzoq. Kitoblar varaqlab izladim uzoq. Rivoyatlar kelar qatorma qator. Barida onalik maqtovi bisyor. Lekin ular ichra bitta rivoyat qalbimni larzaga keltirdi g'oyat. Janobi payg'ambar bir kun nogoh mozordan o'tarlar asgohlar hamroh. Yura qabriston to'ridan bir faryod keldi. Yurakni ezguvchi achchiq dod keldi. Dod emas u hasrati nolish erdi. Har bir dod jon olib, jon berish erdi. Payg'ambarimiz shu tomon yurdilar va yangitdan qazilgan bir mayibni ko'rdilar. Xayoldan Alloh huzuridan ruxsat oldilar-u, so'ngra shu mayibni so'roqqa soldilar. Ayt, to'kdingmi muslim qonini? Mayli erdi, yo'q, og'ritmadim musichang qonini, jonini. Demak, kun ko'rgansan, luqmayi haromdan. Yo'q, yo'q, hazar qilganman. Harom, maxluq taomdan. Ey voh, zinomida nikohing sani. Shukr kim, halol edi nikohim mani. Unda nedan senga shuncha azobdir? Qaysi aybing uchun shuncha g'azabdir? Ayb qurbim yetmas mani javobga, bir gunoh uchun ming bir savobga.
O'g'ilxon, rahmat, ajoyib satrlarga yo'q bo'ldik. Ayting-chi, mana hozir teletomoshabinlarimiz sizni tasavvur qilsinki, siz hozir mana turizmni aksariyat O'rta Osiyoga, har O'zbekistonimizni Samarqand shahriga hamma yog'ilib kelyapti butun dunyodan. Mana shu Samarqanddagi ajoyib meroslarimiz haqida chiroyli ifoda bilan ozgina improvizatsiya qilib, misol uchun Samarqand buyuk shahar. Ana shunday ozgina shijoat bilan mana shu Samarqand yoki Obidalar, umumiy qilayotgan nafaqat Samarqand, balki boshqa Buxoro kabi viloyatlarimizni ozgina ta'riflab bering-chi, bir turizm sohasiga oid qilib. Samarqand naqadar go'zal shahar, hamda O'zbekiston Respublikasining eng qadimiy shaharlaridandir. U hozirda yurtimizning eng go'zal shaharlaridan hisoblanganidek kabi tarixiy obidalarga juda ham boy. Bundan misol qilib olamiz, Amur Temurni olamiz. Amur Temur bizni eng ulug' bobolarimizdan hisoblanadilar. Juda ham soz. O'g'ilxon, rahmat. Asl baholarni esa hay'at a'zolariga qo'yib beramiz. Marhamat. Qaysi yo'nalish bo'yicha Politexnika institutida? Arxitektura yo'nalishida ta'lim olaman. Arxitektura bo'yicha mana. Arxitektura. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrifingiz uchun rahmat. Rahmat. Harakatlaringiz juda yaxshi. Albatta kelajakda, kelgusida ijodiy muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Casting show. Casting show. Hurmatli teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi va ayni daqiqalarda navbatdagi ishtirokchimiz sahnamizga tashrif aylaydi. Marhamat. Keling. Assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiraman. Ikromov Diyorbek, 24 yoshdaman. Diyorbek, ko'ryapsiz, casting show ko'rsatuvi orqali ishtirokchilarimiz o'zini iste'dodini kashf etyapti, namoyish etyapti. Sizni nima endi tashrif buyurishingizga undadi? Umuman sport haqidagi ko'rsatuvlarni qiziqib ko'raman, futbol tomosha. Sportga qiziqasiz. Sport qaysi yo'nalishiga? Futbolni imkon qadar qoldirmasdan ko'ramiz va qolgan sport turlarini, sport haqidagi ko'rsatuvlarni tomosha qilamiz. Demak, bugun sport haqidagi ko'rsatuvni olib borasiz. Futbol o'yinini ozgina sharhlab berasiz. Xo'p. Bo'ldi, ketdik, boshladik. Eron, Tehron, ozodlik o'yingohi. Assalomu alaykum. Qadrli futbol ixlosmandlari, millionlar o'yinining ashaddiy jonkuyarlari. Ha, bugun ushbu muhtasham arena klublar o'rtasidagi jahon chempionati final uchrashuvida uchrashuvga mezbonlik qiladi. Final raundiga yetib kelgan ikki jamoa, Neftchi Farg'ona O'zbekiston, Osiyo Chempionlar Ligasi g'olibi hamda Ispaniyaning Barselona jamoasi Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibi. Jamoalar maydonga tushib kelishmoqda. Vakillarimiz doimgidek yashil rangli liboslarda maydonda harakat qiladilar. Tarkiblarni vakillarimizdan boshlasak. Darvozada Xislat Chilmatov. Himoyachilar Shukrali Po'latov, Islom To'xtaxo'jayev, Dilyorbek Ermatov, Muhsin Nizomiddinov. Qoyil, qoyil. Hozir vakillarimiz hujumga o'tmoqda. Saidov, Saidov ajoyib tarzda Xavini ortda qoldirdi. Ha. Alijonov, Alijonov bilan o'ynadi. Alijonov zarba beradimi? Zarba. Ha. To'p Pikening oyoqlariga tergan holatda maydonni tark etdi. Burchak to'pini Akmal Xolmatov o'yinga kiritib beradi. Xolmatovning to'g'ridan-to'g'ri darvozaga yo'llagan zarbalarini ko'p guvoh bo'lganmiz. Bundan Viktor Valdeshning xabari yo'q degan umiddamiz. Xolmatov gol bo'ldi. Gol bo'lsin. Bo'ldi. Golga keldik. Qani? Xolmatov uzatmani amalga oshirdi. Berdiyev. Berdiyevning zarbasi. Gol. Hisob 1-0. Xolmatovning burchakdan yetkazib bergan ajoyib uzatmasidan so'ng Berdiyev chalqoncha usulda darvozaning to'qqizlik burchagiga joylab qo'ydi. Super gol va 1-0 vakillarimiz oldinda. O'yindan so'ng Messi Berdiyevning oldiga borganda dastxat olishni unutma. Yaxshi. Aytingchi, akajon, tasavvur qiling, men ana shu futbol ishtirokchisiman, ya'ni men gol kiritdim va mendan intervyu olishingiz kerak bo'ladi. Hozir mana shu yerda jurnalist bo'lib, gol urgan futbolistdan intervyu olishingiz kerak bo'ladi. Mana shu narsani o'xshatishga harakat qilaylik. Men endi futbolistman, siz jurnalist bo'lib, siz intervyu olasiz, men esa operator. O'rtoqlashasiz. Ha, ketdik.
Assalomu alaykum. Bugungi ajoyib o'yin uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. O'yin juda ajoyib tarzda o'tdi va g'alaba bilan tabriklab qolamiz. Uchrashuvda gol muallifiga aylandingiz va hozir taassurotlar qanday? To'g'risi, gol urish juda ham oson bo'ldi. Biz bilardik yutishimizni, lekin hay'at a'zolari to'g'ri javobni berishadi. Marhamat. Rahmat, Diyorbek. Ayting, mutaxassisligingiz nima edi sizni? Men Farg'ona politexnik institutini tamomladim. Aha. Energetika fakultetiman. Qayerliksiz? Qo'shtepadan. Juda yaxshi. Yomon emas. Harakat zo'r, ayniqsa mana shu kelajakda bo'lg'usi Axbor Imom Xo'jayevlar mana shunday bir nima bo'lganda endi. Biz haqiqatda sizga ijodiy muvaffaqiyat tilaymiz casting show'da. Xudo xolisa, albatta mana shunaqa harakatlaringiz bilan qaysidir bir loyihaga, qaysidir bir boshlovchilikka bir anaqa o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz. Ijodiy muvaffaqiyat, rahmat sizga. Casting show. Casting show. Assalomu alaykum. Qayerdasiz? Marg'ilondan. 15-chi maktabda 9-chi sinf o'quvchisiman. Yoshim 15 da. Ismim Mahliyoxon, familiyam Qodirova. Mahliyoxon, bugun siz qanday yo'nalishda ishtirok etmoqchisiz? Hikoyani monolog tarzida aytib bermoqchiman. Ustozlaringiz ham bundan xabardormi? Ha, xabardor. Qachon eshitdingiz ushbu casting bo'lishini? Casting bo'lishini o'sha reklamalarda ko'rsatishayotganda eshitdim, keyin bordim, yozildim. Qatnashmoqchi bo'lib. Nima deb o'ylaysiz? Bugun qanday ishtirok etasiz? Yaxshi deb o'ylayman. Bugun juda ham ko'pchilik do'stlaringiz, ishtirokchilarimiz yaxshi ishtirok etish uchun rosa tayyorgarlik ko'rgan. To'g'ri, ularga omad tilayman. Sizga ham omad tilaymiz. Rahmat. Demak, aziz tomoshabinlar, Semli telekanalingizda casting show ko'rsatuvi davom etyapti. Ayni daqiqalarda esa biz navbatni galdagi ishtirokchilarimizga beramiz. Marhamat, olqishlar bilan kutib olamiz. Qo'llab qo'yamiz. Marhamat. Keling. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. O'zingiz tanishtirsangiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Men Qodirova Mahliyoxon, Marg'ilon shahrida istiqomat qilaman. Shu jumladan Marg'ilon shahar 15-chi umumta'lim maktabining 9-chi sinf o'quvchisiman. Yoshim 15 ta. Tanishganimizdan xursandmiz. Nima maqsadda tashrif buyurdingiz bugungi ko'rsatuvimizga? Men ko'proq teleradioga qiziqaman. Shuning uchun tashrif buyurdim. Demak, boshlovchilik jurnalistikaga qiziqasiz. Qiziqaman. Xo'p. O'tar qancha yillar to'zoni, yulduzlar ko'z yoshi samoni, o'tar inson yaxshi yomoni, mehr qolur, muhabbat qolur, qora chug'da porlagan o'sha, iqboliga chorlagan o'sha, dunyoni tor aylagan o'sha, mehr qolur, muhabbat qolur. Farishtadek yana bir chaqaloq dunyo yuzini ko'rdi. Onasini qiynab qo'yishdan qo'rqqan shekilli, shifokorlar yordamisiz tug'ildi. Oradan bir kun o'tib, chaqaloq o'zini shahar chekkasidagi tashlandiq, sovuq yerda ko'rdi. Onasi: "Bolajonim, oppog'im o'g'lim, meni kechir. Hozir zamon juda ham o'zgarib ketgan. Men sen bilan qayerga ham sig'ar edim, bolam. Seni ko'rsa, otam, onam meni ham, seni ham o'ldirishadi. Kechir. Men gunohkor onangni kechir, o'g'lim. Sen shunchaki uxlaysan, xolos, o'g'lim. Shirin uyquga ketasan. Men gunohkor onangni kechir, o'g'lim." Chaqaloq: "Farishtam, onam qayerga ketdilar?" Farishta: "Toychog'im, uxlab qolma, sen faqat uxlab qolma, toychog'im. Onang hozir keladi, yig'la, bor ovozing bilan yig'la, toychog'im." Chaqaloq: "Farishta, nima bo'ldi? Ovozing o'zgaribdimi? Yig'layapsanmi yo?" Farishta: "Yo'q, yo'q, toychog'im, yig'layotganim yo'q. Senga shunday tuyuldi shekilli. Men hozir onangni olib kelaman, faqat sen uxlab qolma." Farishta: "Farishta, onam uxla dedilar-ku, uxlashim kerak." Bu orada esa shu yerga yaqin
uylarning birda navbatdagi janjal. Azizam, axir tirnoqqa zor bitta biz emas-ku. Qanchadan qancha oilalar farzand asrab olib kamolini ko'rishmoqda. Biz ham farzand asrab olamiz. Faqat sen yig'lama, iltimos. Azizam, yuring tashqariga chiqaylik. Negadir tashqariga chiqqim kelyapti. Hoy, soatga qara, necha bo'ldi? Qayoqqa? Bilmadim qayoqqa, lekin kimdir qo'limdan tortib ketayotganday bo'lyapti. Yuring. Iltimos men uchuning. Mayli, faqat sen uchun. Yosh oila yurak bo'ylab ketar ekanlar, chaqaloqning ovozi eshitildi. Faqat menga va'da ber. Ertadan hech ish qilmaysan, tamom. Azizim, jim, jiming. Chaqaloqning ovozi eshitilyapti, qarang. Voy, axir bu chaqaloq-ku. Kim tashlab ketdi ekan, qarang. Juda ham sovqotib ketibdi. Chaqaloq. Farishtam, onamning ovozi o'zgaribdimi? Farishta. Yo'q, yo'q, begunoh farishtaginam. Bu seni haqiqiy onangning ovozi. Ne qoyil, juda ham ta'sirli hikoya ekan. Rosti menga ham yoqdi. Faqatgina to'g'ri, munosib adolatni esa hay'at a'zolaridan kutib qolamiz. Marhamat. Marhamat. Mahliyoxon, tashrifingiz uchun rahmat. Iqtidoringizga gap bo'lishi mumkin emas. Kelajakda ishlaringizga omad tilayman. O'zingizni ustingizda ko'proq ishlang. Xo'p bo'ladi, rahmat. Casting show. Casting show. Aziz tomoshabinlar, siz Ruxsor telekanali va Goldus telekanalida Casting show ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Ayni daqiqalarda esa biz navbatdagi ishtirokchimizni sahnamizga taklif etamiz. Marhamat. Marhamat. Keling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat, tanishtirib o'tsangiz o'zingizni. Men Andijon viloyati Shahrixon tumanida tibbiyot birlashmasida hamshira bo'lib ishlayman, yoshim 26da. Opajon, qiziqishlaringiz nima? Tele boshlovchi yoki radio boshlovchilik? Men ham tele boshlovchilikka qiziqaman. Shu. Demak, bizga nomer tayyorlab kelgansiz. Hozir tomosha qilamiz. Men tayyorlab kelganman lavha, faqat ayollar salomatligi to'g'risida o'zim kasbim to'yda ozgina matn yozib kelganman, o'shini o'qib bersin. Marhamat. Hozirgi kunda mamlakatimizda iqtisodiy shiddat bilan rivojlangan sari ayollarning sog'salomatligiga e'tibor kuchaymoqda. Ayollar sog'salomat bo'lib yurishlari uchun davlatimiz tomonidan katta ishlar olib borilishiga hamda ularni sog'salomat bo'lib yurishlari tibbiy va madaniy targ'ibot ishlari keng ko'lamda olib borilmoqda. Demak, tele boshlovchilikka qiziqasiz ekan, menimcha. Ob-havo ma'lumotlari yoki boshqa ma'lumotlarni televizor orqali tomosha qilib turasiz, to'g'rimi? Keling, bolajonlarimiz uchun ham biron bir sahna ko'rinishining improvizatsiya qilsak bo'ladimi? Bolajonlar uchun albatta. Marhamat, unda tomosha qilamiz. Bor ekanu, yo'q ekan, och ekanu, to'q ekan, qadim o'tgan zamonda bir chol ekan, biri bor ekan, ularning ikki qizi bo'lgan ekan, qimmat va zumrat qizlari bo'lgan ekan. Juda ham yaxshi. Demak, hay'at a'zolari ovozdagi intonatsiyalarga e'tibor berdingiz degan umiddamiz va munosib javoblarni kutib qolamiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Keldiboy va Madina, Andijon viloyati, Shahrixon tumanidan keldim. O'zi mutaxassisligingiz qayerda bitirgansiz? Asaka tibbiyot kollejini bitirganman. Vaqtingizni ayamasdan kelib shu kastingda qatnashaman deb shijoat bilan kelganingiz bu katta gap. Rahmat. Ijodiy muvaffaqiyat tilab qolamiz. Rahmat tashrifingiz uchun. Salomat bo'ling. Casting show. Casting show. Navbatdagi ishtirokchimiz bilan yaqindan tanishamiz. Xush kelibsiz. Qayerdan keldingiz? Marlon Yangidurgan mahallasidan keldim. Ha, necha yoshdasiz, ismingiz? 25 yoshdaman, ismim Zurkul Umarxon. Umarxon. Ne kayfiyatingiz yo'q? Yo'q, yaxshi, ham yo'q, yaxshi, kayfiyat yaxshi. Bugun qanday yo'nalishda ishtirok etmoqchisiz? Menimcha bizni qoyil qoldirmoqchisiz. Xudo xohlasa, mana shu kitobning ichidan istalgan bir matnni o'qib, mana shu bilan qoyil qoldirmoqchiman sizlarni. Tez o'qish. Tez o'qish ham ifodali, endi qanaqa so'rasiz, yuringlar, o'sha usulda o'qib bermoqchiman. Bundan tashqari yana nima ish bilan shug'ullanasiz? Bundan tashqari, o'sha qurilish sohasida ishlayman. Demak, siz quruvchisiz? Quruvchiman. Aha, lekin baribir ijodni juda ham yaxshi ko'rasiz, ijod qilib turasiz? Albatta, albatta, eshitib turaman, qiziqaman, o'sha boshlovchilikka ham hamma yoqqa qiziqaman. Qayerda eshitib keldingiz? O'sha Ruxsor FM radiosida o'sha e'lon qilindi, kastingga deyildi. O'shanga qo'ng'iroq qilib, bog'lanib,
mana sizga o'zimiz telefon qo'yaramiz deyishdi. Ana shundan keyin mana qo'ng'iroq bo'ldi. Keyin kelib shetda yuz ko'rishib turibmiz. Demak, muhtaram teletomoshabinlar, navbatdagi iqtidor egasini sahnamiz markaziga chorlashda davom etamiz. Marhamat, keling. Xush kelibsiz casting show ko'rsatuviga. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsizlar. Men bu yerga radio boshlovchilikda ko'rsatib berish uchun va o'sha xabarlarda o'qib berish uchun va mana shu kitobdan istalgan joyingizdan ifodali o'qib berish uchun kelganman. Aha. Ifodali o'qish, maylimi men tanlasam. Mana. Hayajon bormi sizda? Bor, hayajon. Ha, hayajonni yengishga harakat qiling, chunki hayajon bo'lsa, hozir siz hakamlar hayotiga o'zingiz chiqishingiz ko'rsata olmaysiz. Marhamat, boshlovchilikda o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Men Qo'shdeb atamanidan buzurg'i Umarxon bo'laman. Hozir Xayrullo yo'ldoshibdi. Bir ikkita so'zlarni shu taqlid qilib bermoqchiman. Marhamat. Inson borgan sari ulg'ayar ekan, uning o'tmishi ham ulug'lashib boraveradi. Har doim ham o'tmishimizni titkilay, xotirlay olmaymiz, chunki bunga fursat topilmaydi. Biz esa ana shu fursatni topgandaymiz. Har shanba 21:00 da Ruxsor FM radiosida o'tgan kunlar. O'tmishingizga bir bor nazar soling. Qo'ying. Bo'ladi, marhamat, davom etamiz. Namuncha qo'rqadi bu qiz? Men bilan xayvonlashga qo'rqayapti-ya bu qiz. Uyalmasdan, tortinmasdan, imkoniyat darajasida o'ynashingiz hamda ishtirok etishingiz mumkin. Jamman bilan o'ynalmasangiz 0644 raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Uyam bo'lsa 0970 raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Uyalib bir chetda jilmayib turmang. Yaxshi. Demak, bu yerda to'rt qator she'r orqali ularning ifodasiga oydinlik kiritib olsak, ko'ngillar mulkini ezdim u alam. Men boshlab berdim, mana shuni davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Ha, bilishim bo'yicha siz ifodali o'qiysiz, to'g'rimi? Aha, xo'p, marhamat, davom etamiz. Ko'ngillar mulkini ezdim alam. Lutfi Navoiy g'azallari ham mungli ohanglarda tutar mu motam, boqiy dunyoga qo'ydi mu qadam. Hofizi Davron Orifxon xotam minib oldim u chubin otiga, ketmiş tamoman so'nggi joyiga. Qo'shiqlar to'king Hofiz poyiga, boshqa kelmagaydir maqomiy odam. Hofizi Davron Orifxon xotam. Peshonadammi bu mushkul mavrud nolalar yetadimi? Bo'ladi. Yetadi. Demak, hayot a'zolari, marhamat, adolat bilan haqiqiy javoblaringizni yo'llab qolishingiz mumkin. Kutib qolamiz, marhamat. Radio ko'p eshitar ekan. Umarxon, yoshingiz, marhamat. Yoshim 25 ta. Mutaxassisligingiz? Mutaxassisligim ustachilik qilaman, qurilish sohasida ishlayman. Juda yaxshi, juda yaxshi. Harakatingiz yaxshi. Ukajon, ijodiy muvaffaqiyat tilab qolamiz. Navbatdagi ishtirokchimiz sahnamiz markazida. Marhamat. Marhamat, keling. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum azizlar. Men Turg'unboyeva Sevara, Oltiariq tumanidan tashrif buyurdim. Yoshim 19, Farg'ona Davlat universiteti filologiya fakultetining 2-chi bosqich talabasiman. Uzum olib keldingizmi bizga Oltariqdan yo bodring olib keldingizmi? Ikkovi ham bor. Muhimi iqtidor olib kelgan bo'lsangiz biz xursand bo'lamiz. Albatta. Nima ko'rsatasiz bugun bizga? Uzummi? Radio boshlovchi sifatida sinab ko'rmoqchiman. Juda ham soz, demak, marhamat. Marhamat. Assalom vodi. Tinglab turganingiz Ruxsor FM radiosi. Studiya mikrofonlari qarshisida Sevara Turg'unboyeva. Jahonning mashhur faylasuflaridan biri Okulotning ta'kidlashicha, ochganingda huzurlanib, yopganingda ruhan boyligingni his qiladigan asargina eng yaxshi kitobdir. Biz sizlarga shunday yaxshi kitoblardan eng saralarini ilinamiz. Bugun biz sizlarda xonadoningizda radioda mutolaa loyihasi bilan mehmon bo'lib turibmiz. Bugungi birinchi iqtibosimizni keltirib o'taman. Bu asar jahon adabiyotining eng mashhur asari hisoblanib, unda quyidagi fikrlar keltirilgan. Agar sen bir narsani amalga oshirishni chin dildan xohlasang, butun olam ruhi uni amalga oshirishga yordam beradi. Aziz muxlislar, radio eshittirish tinglovchilari, sizlardan ushbu iqtibos kimning qaysi asarga tegishliligini topib, qisqa raqamlarimizga SMS yo'llashingizni so'rab qolamiz. Juda ham yaxshi. Aytingchi, singlim, hozir mana sahnada bizga savol beraman. Radioga qiziqasiz ekan-a? Ruxsor radiosi to'lqinlari FM 106.7 va 107.5 to'lqinlari nima uchun Ruxsor FM deyiladi? FM so'zining asl ma'nosini bilasizmi? Radioga bo'lgan muhabbatingizni shundan bilib olsak ham bo'laveradi. FM. Bilmadim, to'g'risi. Yaxshi. Iqtidoringizni ko'rsatingiz, biz xursand bo'ldik. Munosib baholarni esa hay'at a'zolaridan bilib olamiz, marhamat. Sevaraxon qizim, albatta filologiya deylar juda gapga chechan bo'ladi, juda yaxshi. Harakatingiz yomon emas. Demoqchi bo'lgan gapim,
asosiy sizning bir qiziqish yo'nalishingiz nima sizni bu yerga yetaklab keldi? O'zim ona til adabiyotida tahsil olganim sabab badiiy asarlarga qiziqishim juda ham yuqori. Men shuni endi butun O'zbekiston bo'ylab eng nodir asarlarni targ'ib qilish niyatim bor. Juda yaxshi. Niyatingizga yetding. Muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Rahmat. Casting show. Casting show. Endi ko'ramiz, navbatdagi ishtirokchimiz qanday bir iste'dodini namoyish etar ekan. Menimcha ko'pchilik qiziqyapti hozir. Men esa uni kutib qolmoqdaman. Marhamat, keling. Marhamat. Xush kelibsiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli hay'at a'zolari va uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Sizlarga men o'zimni tanishtirsam, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidan keldim. Ismim Diyorbek, yoshim 18 da. Hozirgi kunda Qirg'iziston Respublikasi O'sh viloyatida O'sh gumanitar pedagogikal institutining psixologiya fakulteti bo'yicha 1-kurs talabasiman. Bu yerga meni aktyorlik va boshlovchilikka qiziqishim yetaklab keldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Aniqroq o'sha kastingni ko'rdik televizorda, keldik. Demak, o'z iqtidoringizni namoyish etib hayot a'zolarini lol qoldirmoqchisiz. Bugungi kastingga men o'sha she'r aytmoqchi bo'ldim. O'sha ona haqida she'r tayyorlab kelganman. Marhamat. Marhamat. Sog'u salomat bo'lishsin. E'tiboringizga kattakon rahmat. Ey rahmat. Ta'sirlandim. Ta'sirlandim. Hattoki mana bu joyda o'tirgan ayollarimiz ko'zlariga yosh amol agar kuzatayotgan bo'lsangiz. Demak, ijozatingiz bilan hay'at a'zolarini fikrlarini eshitsak. Marhamat. Diyorbek, kastingda eshitib keldim, dedingiz. Qaysi yo'nalishga siz ishtiyoqingiz bo'ladi? Men ko'proq aktyorlikka qiziqamanda va boshlovchilikka. Xo'p, hozir O'sh shahrida o'qiyapsiz. Qaysi O'sh shahrida psixologiya fakulteti bo'yicha 1-kurs talabasiman. Juda yaxshi. Ijodiy muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga, sog' bo'ling. Rahmat. Casting show. Casting show. Navbatdagi ishtirokchimiz bilan yaqinroq tanishib olamiz. Xush kelibsiz. Qayerdansiz? Ismingiz? Assalomu alaykum. Men Farg'ona shahri Qirguli mavzesidan muxlisaman. Familiyam Anvarova, yoshim 23 ta. Muxlisaxon, bugungi kunda nima ishlar bilan bandsiz, mashg'ulsiz? Aslida pishiriq sexida nima pishiriq pishiraman o'zim. Aslida lekin juda ham qiziqaman shoiradikka. O'zim she'r yozaman. Bo'sh vaqtimda bas lekin surunkali ravishda she'r yozib turaman. Men bu bugungi vaziyatdan, bugungi sharoitdan foydalanib, men hurmatli prezidentimizga rahmat aytmoqchiman. Shunaqangi bizni iste'dodimizni e'zozlar va bizni nazardan chetda qolib qolmaganlarimiz uchun rahmat aytaman. Hozir esa sahnamiz markaziga navbatdagi iqtidor egasini chaqirib olsak, ularning ham ajoyib chiqishlariga guvoh bo'lamiz. Marhamat. Marhamat aytsin tomoshabinlar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Men Farg'ona shahri Qirguli mavzesidan Anvarova Muxlisaman.
Men şeriyetke, şer yazışke, cüdayam kızıkaman, şu kızıkışım bana bu sahnelerge yetekilip çıktı. Ne için yaşınızdan boşlayan şer yazıştı? Maktab davrilerden beri. Ha, yaşı. Hazır yaşım 23'te. Tanışkanımızdan kursanımız. Demek bugün özizi icadizden bakramat etmokçısımızı, doğru mu? Şuna merhamet. O'zbekistonimizga shukrona sifatida yozgan she'rim bor. Yaratgan rizqingni berib turganda, yuraging tinmayin urib turganda, ko'zlaring har neni ko'rib turganda, Allohga shukr ayt, shukrona ayla. Ota-onadek ulug' ne'matni bergan, jannatdek diyorni nasib aylagan, adolatli yurtboshni nasib aylagan Allohga shukr ayt, shukrona ayla. Tuprog'imiz oltin, ko'kimiz olmos. Tabiat kulgusi bitta qo'sh gilos, sendan bir iltimos. Bitta iltimos, Allohga shukr ayt, shukrona ayla. Peshonangdan o'rgilay sajdalar o'pgan. Ajin yuzlaridan terlarim to'kkan, nuroniy otangni umrini bergan. Allohga shukr ayt, shukrona ayla. Hovlimizga yarashgan hoji onamiz, tandirlarda kuladi jizzan onamiz. G'unchadek yashnaydi har bir onamiz, ming bora shukrlar, shukronalardir bunday vatan asli O'zbekistondir. Yashang, albatta yurtimizga ko'z tegmasin. Mana shoirlardan bilasizmi, o'tgan galgi dasturlarimizda ham so'radim, Ruxsor teleradio kanaliga atalgan she'r bormi? Bor. O'zingizni qalamingizga mansub, o'z yozganmisiz yo hozir qanaqadir bir ilhomni chaqiramizmi? Chaqiramiz ham yozganman. Ha, nafaqat Ruxsor radiosi uchun, ushbu casting show uchun ataylab yozilgan. Bo'ldi, eshitamiz xolda, munosib baholar. Marhamat. Go'zal bu Farg'onada bor emish Ruxsor. Unga barcha shaydomish, aqli xushlol. Boshlovchilari ekan bir-biridan aqlli, o'sha televideniyachi Farg'onada faxrli. Casting degani nima? E'lonlar berishibdi. Nega go'zal Ruxsorga goldozni qo'shibdi? Casting deganlari shu iste'dodlar o'rini. Tanlab olishar ularning eng zo'rini. Iste'dodmi? Ko'rishsin. Bizda uni hammasi, hatto ayb topolmas bularni ham hammasi. Dedim shu so'zlarni men tosh oynaga boqib olib, keyin shartta kelardim she'rlarimni yozib olib. Kelsam, biri-biridan salobatli odamlar, vahimasi bosarkan sizga aytsam yoronlar. Sahnalarga chiqib olib rassa hayajonlandim. She'rlarimni aytdimmi, sekin qaytib bordim. Bilmadim endi bunda nima gaplar bo'ladi, qolganlarini odil hakamlar hal qiladi. Xoyil. Qolganlarini esa hay'at a'zolari hal qilsin. Marhamat. Muxlisaxon. Nade. Mutaxassisligingiz qayerda ishlaysiz, o'qiysiz? Oddiy uy bekasiman, pishiriq sexida tort pishiraman. Baraka toping. Yana bir men savolimga javob beringchi, siz aktyorlik mahorati qanaqadir bir ustozga borasizmi? Hech qatga bormaganman, kollejni bitirganimdan keyin pishiriq sexida ishlayman, tort pishiraman. Hozirda uy bekasiman. Juda yaxshi, juda yaxshi. Rahmat. Lekin ko'rinib turibdi-da, mana tomoshabinlar ham deb ko'rsa, o'zi aytishadi. Sizda qandaydir aktyorlik mahoratiga moyillik bor, qaysidir maktabda yo qaysidir bir kursda, qaysidir bir ustoz ko'rgan bo'lsangiz, albatta shu narsa chiqadi-da. E albatta qolaversa, insonni o'zidan ham chiqishi mumkin. Muvaffaqiyat tilaymiz. Casting show. Demak, casting show ko'rsatuvi davom etadi. Ko'plab mana tashrif buyurganlar doimgidek boshlovchilikka, jurnalistikaga qiziqishlarini ma'lum qilyapti. Ko'ramiz endi navbatdagi ishtirokchimiz qanday bir yo'nalishda o'zini ko'rsatar ekan. Bu qiziq. Marhamat. Marhamat, keling. Iya. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Men Qo'qon shahardan kelganman. Ismim Ilhomjon. Aha. Familiyam İlham İbrahimov. İlhamjon. İlhamjon. İlhamjon, men siz bilaman, hayajonlanmang. Nima ko'rsatasiz bugun?
qo'shig'i bilan she'r. Qo'shiq aytib berasizmi? Kimni qo'shig'ini? Bilmayman. Biron o'zingizni qo'shig'ingiz bormi? Marhamat, unda kuylayvering. Marhamat Ilhomjon. Ona ridona ya dona, qadrli ota ya ona, topulur dost begona, topilmas ota yu ona, qalandar shahriga borsam, qalandar demadi hech kim, oyog'im loyga botganda, qo'limdan tortmadi hech kim, qanot bersa uchib borsam Qadirli onamı görsem, onam ile sıhbetleşim, yürek dağım beyan etsem. Piyalanın sarık rengi, minin rengim yokşaydı, içindeki kore çaya, yürek dağım yokşaydı. İlhomjon, İlhomjon. Yaşınız ne içi de? Yaşınız ne içi de? 9'da. İlhomjon, hoşuna içine kim örgütken sizge? Van. Bu jon bilan qo'shiq aytishni o'rgangansizlar. Juda ham yaxshi. Ilhomjon, kelinchingiz siz bilan hozir ajoyib kino ishlaymiz. Ikkalamiz ham aktyormiz. Maktabga qalam o'g'irlagani kirdik. Bo'ldimi? Mana shu holatni o'shamiz. Ilhomjon. Qalam qaysi sinfdoshimizning papkasi deydi? Jasurda. Men Jasurning sumkasini qarayman. Sen kimning sumkasini qaraysan? Men Elyorda sumkasini qarayman. Nima deb o'ylaysan Ilhomjon, qalam o'g'irlashimiz to'g'rimi, noto'g'rimi? Noto'g'ri. Nimaga unda qalam o'g'irlayapmiz? U o'g'irlik eng yomon narsa. Juda ham yaxshi. Hayot a'zolari marhamat. Ilhomjon, bolajonim. Harakatlaringiz juda yaxshi. Nechinchi sinfda o'qiysiz? 3-sinfda. 3-sinfda. Juda yaxshi, juda yaxshi. Demak, yana ham harakat qiling. Harakat qiling, she'r yodlashlarda harakat qiling. Siz kelajagingiz oldinda. Sizni haligi kelajakdagi harakatlaringiz, ishlaringizga, o'qishlaringizga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Rahmat bolajon, sog' bo'ling. Casting show. Casting show. Endi sana batagi ishtirokchimizni davramizga taklif etamiz. Marhamat, keling. Rahmat. Assalomu alaykum. Barchaga shersiz. O'z tanishtiring. Jumayev Ubaydullo Yangiqo'rg'ondan keldim. Yaxshi, Ubaydullo, bildik, iqtidor egasiz. Nima chorladi sizni mana shu sahnaga kelishingizga? Radio boshlovchilikka juda ham qiziqishim yuqori. Keyin ishdan bo'sh paytlarimda she'r yozib turaman. Hozir bizga nima taqdim etasiz? O'zim yozgan she'rni. Buni yod olishga ulgurmagandim, shuni o'qib bermoqchiman. Juda ham so'z. Demak, hayot a'zolarimiz tayyor. Marhamat. Sen bilan uchrashgan edik. Erta bahor yomg'irlarida. Muhabbat ham kurtak otdi, ko'ngillar ham bahor edi. Kular eding jilmayib menga, bir donam deb erkalar edim. U davrlar o'tib ketdi-da, jonim seni juda sog'indim. Sen ketgan so'ng bu qalbim ham xazon bo'ldi, sarg'aydi yurak. Aytgin yorim, bu telba yoring sendan o'zga kimga ham kerak? Yuragimda yig'laydi hanuz o'sha mayus yomg'irlar fasli. Hayotimda qoldi abad kuz, sen bilarding qadrimni asli. Juda ham so'z. She'r menga yoqdi, keling sizni improvizatsiya sahnasida sinab ko'rsak. Deylik, ta'rif beriladi. Misol uchun gul bo'lsa, gul, ifori shirin, bog'lar ichra tanho. Tasavvur qiling, men qiz bolaman, siz o'g'il bolasiz. Biz o'qiysizmi? Deylik, maktab chog'lari. Ha-ha. Hozir men daftarlarimni olib o'tib ketyapman-da, urilib ketdik, daftar tushib ketdi. Mana shu jarayonda kinofilmlarda ko'rgan bo'lsak, ta'rif beriladi. Mana ana shu joyda ta'rif bildirasiz, men boshlab beraman. Ketdi, mana ketyapmiz. Urildik, daftar tushib ketdi. Keling, o'zim olib beraman. Siz ta'rif beramiz, ta'rif beramiz. Menga qarang, uning ko'zlari, uning ko'zlari bunchalar chiroyli. Menga qarab ayting. U misol atirgulga o'xshaydi. Kunchalar yanoqlari qizarib ketmasa olmadik. Ruchka ham qani? Qaraqa atirgul, tikonlarni ko'rding. Marhamat. Rahmat, bolajon, sog' bo'ling. Harakatingiz yaxshi. Diksiyangiz ham yaxshi. Kelajakda muvaffaqiyat tilab qolamiz.
rahmat e'tiboringiz uchun. Tashrifingiz uchun rahmat. Aziz muxlislar, dasturimiz davom etadi. E'tiboringiz markazida esa navbatdagi ishtirokchimiz. Tanishamiz, Mohira Sulaymonova. Necha yoshdasiz? 16 yoshda. Qayerdan keldingiz? Toshloq tumanidan. Toshloq tumanidan. Bugun casting show loyihamizda qaysi yo'nalishda ishtirok etmoqchisiz? Men o'z qobiliyatlarimni ko'rsatib berish uchun 2 yo'nalishni olib keldim. Birinchisi qo'shiqchilik, qo'shiq aytish, ikkinchisi jurnalistika, boshlovchilik. Aynan, jurnalistikada qaysi boshlovchi bo'lmoqchisiz? Qaysi yo'nalishda boshlovchi bo'lmoqchisiz? Radio yoki televideniye? Televideniye. Radio yo'nalishda ham bo'laradi. Unga ham loyiha tayyorlab kelganman. Jiddiy loyihalarmi yoki bo'lmasam ko'ngilochar loyihalarmi? Ko'ngilochar albatta. Tabiatan qanday qissiz? Ko'ngilochar, sho'x, shaddod, xushchaqchaq qissiz. Va barchaga pozitiv kayfiyat ulasha olasiz. Xuddi shunday. Aha. Nima deb o'ylaysiz? Bugun qanday ishtirok etasiz? Bugun albatta yutib keyin ketaman. Rosa tayyorgarlik ko'ribsiz-a? Ha, shunaqa. Qoya, lekin gap bo'lishi mumkin emas, hayajon bor-a? Yo'q, umuman yo'q. Bor, ozgina. Lekin yengishga harakat qilasiz. Bu sahnaga chiqqandan keyin yengilib ketadi albatta. Yashing, mana shunday pozitiv kayfiyat sizga hamroh bo'lsin, siz esa sahnaga taklif qilamiz. Rahmat. Omad. Azizbek aka, charchab qolmadingizmi? Yo'q, charchaganim yo'q. Kayfiyatim yaxshilanyapti, chunki bugun yaxshi va ko'p iste'dodlarni kashf etyapmiz. Rasul, har bir chiqayotgan iqtidor egasidan biz ham qisman namuna olyapmiz desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi, lekin keyingi ishtirokchimiz bizni kutib qoldi. Marhamat. Marhamat, keling. Avvalo, assalomu alaykum barchangizga. Alaykum assalom. O'zingizni hayot a'zolari bilan yaqinroq kelib tanishishingizni so'rab qolardik. Marhamat. Men Farg'ona viloyati Toshloq tumani 8-maktabdan 16 yoshman. Mohira Sulaymonova bo'laman. Mohira, aytingchi, bugun bizga nima tayyorlab keldingiz? Men o'zi san'atning barcha turlariga qiziqaman. Shu sohada kelajakda ishimni davom ettirmoqchiman. Asosan jurnalistika va hozir sizlarga ham jurnalistika ham qo'shiqchilikda qilib beraman. Marhamat. Birinchi qo'shiqchilik, qo'shiq aytib beraman. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda in sene bin sene dölebilirim. Farhat Şirin, Leyli Mecnun'un salı. Dertini duydum ama jurnalistikadan sizni bilishimiz kerak bo'ladi. Keling, navbatni. Qo'shiq. Menimcha qo'shiq borasida yetarli bo'ldi. Yetarli bo'ldi. Jurnalistika borasida biron bir sahna ko'rinish. Real hit ko'rsatuvda deb tasavvur qilamiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun biz Farg'ona viloyatida Marg'ilon shahri 8-chi sonli bolalar musiqa va san'at maktabidamiz. Demak, ovoz olish jarayonini boshlaymiz. Birinchi Avaz akadan olamiz. Assalomu alaykum Avaz aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimsiz? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, zo'r. Yashang. O'zingizcha tuzimsiz? Rahmat. Xo'p, sizningcha, sizning ovozingiz ham bizga muhimda. Sizningcha bizni estrada xonandalarimizdan qaysi birlari eng yaxshi ijod qilyapti? Menimcha Munisa Rizayeva bo'lsa kerak. Tushunmadim. Munisa Rizayeva bo'lsa kerak. To'g'ri, sizga bitta qo'shig'ini aytib bering. Qo'shig'imi? Birga ijro etamiz. To'g'rimi? Yomg'ir yog'ib, kul bo'ldi yorim. Sog'inch to'lib, yil bo'ldi zonim. Siz ham ovoz chiroyli ekansiz. Siz zo'r aytar ekansiz lekin. Xo'p, mayli. Munisa Rizayevaga bitta ovoz. Endi Navroz akaga keldik. Assalomu alaykum Navroz aka. Yaxshimisiz? Demak, siz qaysi xonadagi ovoz berasiz? Men to'g'risi qo'shiq uncha eshitmayman, lekin Ruxsor telekanali bilan Gultuz telekanalini muntazam kuzatib boraman. Xo'p, Ruxsor telekanali bilan Gultuz telekanalidagi qaysi boshlovchiga ovoz berasiz, xo'p? Men haligi bitta boshlovchi bor-ku, casting show'ni olib boryapti, hammani qiynayapti-yu. Avaz akami? Yo'q, Navruzbekka ovoz beraman. Ha. Rahmat, hayot a'zolari, marhamat, o'zingizni javoblaringizni yo'lab qolishingiz mumkin. Mohiraxon, juda yaxshi. Sahnada o'zingizni tuta bilishligingizga gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat qizim. Harakatingizga, ijodingizga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Sog' bo'ling. Demak, Navruz, ketdi, yuring. Men oxirgi ishtirokchimizni olib kelyapman o'zim. Chunki ular ham
televiziyada bir boshlovchiligi, jurnalistikaga qiziqarga. Barham o'zingizni tanishtirsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men Bahodir va Maftuna Toshloq tumani 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 11-chi sinf o'quvchisiman. Hozirda 17 yoshman. Men juda ham jurnalistikaga qiziqaman. Yoshligimdan jurnalistika olamiga qiziqqanligim sababli uyda ham qayerda oyna ko'rsam, o'sha oynaga qarab gapiraveraman. Hozir sizlarga she'r hamda sport jurnalistikasini ko'rsatib bermoqchiman. Marhamat. Marhamat. Uyg'ondingmi do'stim? O, tabriklarim. Ming shukr, salomat ekan jon o'tan. Bugun bir qiziqdim. Har tong ertalab 18 ming inson uyg'onmas ekan. Yomon tush ko'rdingmi? Bu emas qayg'u. Nimalar kirmaydi tushga deganlar. Tasavvur qilgina millionlab bemor tunlari bir chimdim qololmasganlar. Dasturxon yozildi xonadoningda. Qosh uymas salgina suvi qochgan non. Qaydadir o'qidim bir burdananga. Zor ekan 1 million 800 inson. Bolalar shovqini yoqmas quloqqa. Shukr qil ulg'ayib qoldilar ancha. Eh do'stim nolima. Yorug' olamda tirnoqqa zor bo'lib yurganlar qancha. Ming shukr yurting tinch, ro'zg'oring butun. Tomoqdan suv o'tar ko'zlaring ravshan. Bilmasang bilib qo'y minglab musofir sen tepgan tuproqni tepolmasganlar. Qoyil, ofarin, juda chiroyli satrlar. Sport jurnalistikasi haqida ham so'zlarni eshitdik. Imkon bo'lsa ko'rsatib bersangiz marhamat. Assalomu alaykum. Efirda Sportos loyihasi. Studiyada Maftuna Bahodirova. Bugun dasturimizda O'zbekiston-Singapur jamoalarining o'rtoqlik uchrashuvi qaytarsda yakunlandi. Boks bo'yicha O'zbekiston chempionati qaytarsda o'tib ketyapti. Rustam Ashurmatov O'zbekiston terma jamoasiga qaytdimi degan savollarga bugun dasturda oydinlik kiritamiz. Aytganimizdek, O'zbekiston hamda Singapur jamoalarining o'rtoqlik uchrashuvlari 3-1 hisobda O'zbekiston hisobiga hal bo'ldi. Birinchi golni 15-chi daqiqada Odil Ahmedov darvozaga kiritgan bo'lsa, 40-chi hamda 50-chi daqiqalarda Eldor Shomurodov golni dublga aylantirdi. Yetadi, rahmat. Guvoh bo'ldik iqtidorga. Bitta improvizatsiya ko'raylikchi qiz bular. Improvizatsiya, yaxshi. Navro'z improvizatsiya qidiryapti, qidiryapti, qidiryapti. Yaxshi, keling ovozingizni tabiat qo'ynida turib, mana shu tabiatga bo'lgan izohlarni eshitsak. Tasavvur qiling, o'zimizni chiroyli bir tabiat tog'lar bor. Misol uchun, zamin tog'larini zomin deymiz, zomin tog'lariga siz bormagandirsiz balki, borganlar teletomoshabinlarimiz orasida bor. Mana shu tog'lar tasavvur qiling, tog', archalar, sharshara. Mana shunga qiyoslab bir o'zingizni, iqtidoringizni ko'rsating-chi. Misol uchun men tog'lar, archalar, havosi mayin. Xuddiki dardlaringga malham bo'layotgan sharshara ovozlari. Shunga misol keltirib bering-chi, shu singari izohlar. Oh, yomg'ir yog'yapti. Naqadar sof havo. Bugun soyabon olish kerak. Bugun o'qishga borish kerak. Yomg'ir havosi juda ham insonni tabiatda juda ham bir chiniqtiradi. Yomg'irni men juda ham yaxshi ko'raman. Yomg'ir musaffo. Yaxshi. Birozgina kamchiliklar bor, lekin iqtidorlarini ko'rdik. Vaziyatdan chiqdi. Rahmat. Harakatingiz uchun rahmat. Tashrifingiz uchun katta tashakkur. Endi harakat, yana ham harakat qilish kerak. To'xtalishlar, shunga o'xshagan aliga bir ba'zi bir texnikski deydi, bunaqa o'sha narsalarga e'tibor bering qizim. Lekin kelajakda albatta chiroyli nutq sohibi bo'lasiz. Tabriklayman, rahmat. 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 Casting show. Casting show. Zaman din bir pariga
Avazbek, mana ko'rsatuvimizni yangi yil sonida saralash bosqichining birinchi yo'nalishi bo'lib o'tadi. Ya'ni kim saralab olamiz iqtidor egalarini. Albatta. Aysel tomoshabinlar, dekabr oyida biz eng yaxshi iste'dod vakillarini mazkur ko'rsatuv orqali e'tibor markazingizga havola etamiz. Demak, oldinda yangiliklar juda ham ko'p. Shunday ekan, Ruxsor telekanali va Goldus telekanalini doimiy ravishda tomosha qilishlarini aytib o'tmoqchimiz. Demak, qarang, juda ham tez o'tdi iste'dod vakillarining chiqishlari. Nafaqat bizni, balki aynan hakamlar hay'atini ham bugun lol qoldirdi. Nafaqat hakamlar hay'ati, balki teletomoshabinlarimizni ham qalbidan joy olishdi degan umiddamiz. Demak, ko'rsatuvimizning navbatdagi soniga mana shu daqiqalarda yakun yasaymiz. Demak, azizlar, doimiy ravishda bizni kuzatishda davom eting. Ko'rishguncha xayr. Bizdan uzoqlashmang. Casting show. Casting show.